Mamlakatimizda so'nggi yillarda mahallalar faoliyatiga alohida e'tibor qaratilmoqda va har bir hudud muammolar yechimiga alohida e'tibor qaratish masalasida o'ziga xos tizim ham yaratildi. Ya'ni mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha tuman shahar hokimlarining yordamchilari faoliyati yo'lga qo'yilib, aholi bandligini ta'minlashga erishilmoqda. Ellikqal'a tumani Kichik Guldursun mahalla fuqarolar yig'inda faoliyat yuritayotgan hokim yordamchisi Dilshod Suvanov tomonidan berilgan tavsiyanomaga asosan mahallada istiqomat qiluvchi fuqarolarning ham bandligi ta'minlanib, kambag'allik qisqartirilmoqda. Mahallada hokim yordamchisi faoliyat boshlagandan buyon jami 287 nafar fuqaro tadbirkorligini boshlagan bo'lib, ularga jami 5 milliarddan ziyod imtiyozli kreditlar ajratilgan. Buning natijasida albatta mahallada rivojlanish yuqoriladi. Mahallada aholining uzoqini yaqin qilish, ularga turli xildagi xizmatlar ko'rsatish maqsadida tadbirkorlar tomonidan savdo markazlari, go'zallik markazlari, ovqatlanish shoxobchasi, avtomobillarga xizmat ko'rsatish markazlari va tibbiyot maskanlari ham faoliyatini samarali yo'lga qo'yib, qo'shimcha ish o'rinlari ham yaratishga muvaffaq bo'lishgani quvonarlidir. Hozirda davlatimiz tomonidan berilgan imkoniyatlardan oqilona foydalangan holda mahallada yoshlarning bilim olishini ta'minlash maqsadida o'quv markazi ham qurilmoqda. Qurilish ta'mirlash ishlari davom etayotgan o'quv markazi ko'p qavatli bo'lib, birinchi qavatida savdo do'konlari tashkil qilinib, qolgan binolarda faqatgina yoshlarga bilim berilishi rejalashtirilgan. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, bu yerlik yoshlar bilim olib, o'z ustida ishlab, zamonaviy bilim hamda tajribaga ega bo'lib, hozirda bu borada o'quv markazlarida ishlashmoqda ham. Yoshlarni zamonaviy kasblarga o'qitish bo'yicha nemis tili bo'yicha Deutschzentrum o'quv markazida bepul ta'lim oldim. Hozirda Ellikqal'a tumani BPO'da ishlab kelmoqdaman. Buning uchun muhtaram prezidentimizga katta rahmat va o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mahallada shuningdek bugungi kunda yoshlarga hunar o'rgatish ishlari ham olib borilmoqda. Buning uchun yoshlar o'zlari qiziqqan kasb bo'yicha, misol uchun erkaklar sartaroshligi bo'yicha faoliyat yuritayotgan mahalladagi mohir sartaroshga shogirdlikka tushgan va bugun deyarli sartaroshlikni sir asrorlarini to'liq o'rganib bo'lishdi. Avtomobillarga xizmat ko'rsatish markazlarida ham bu yo'nalishga qiziqqan yoshlar mashina ustalaridan sohaning sir asrorlarini chuqur o'rganmoqdilar. Temir eshik va darvoza ishlab chiqaruvchi tadbirkorlar ham o'z faoliyati davomida yoshlarga hunar o'rgatmoqdalar. Tibbiyot markazlarida esa aholi bandligiga erishildi. Gulshan Shifo davlat sheriklik asosida tashkil qilingan xususiy tibbiy klinikada bugungi kunda 18 nafar tibbiyot yo'nalishida ta'lim olgan xodimlar aholining salomatligini asrash va tiklashga harakat qilmoqda. Yaqinda hokim yordamchisi yordami bilan imtiyozli tarzda 100 million kredit olib, yangi tibbiy uskunalar xarid qildilar. Bu bilan aholiga yana keng turdagi tibbiy xizmatlar ko'rsatila boshlandi. Gulshan Shifo xususiy klinikasi 2019 yil tashkil qilingan bo'lib, mana shu paytgacha yutuqlarga, oldinga qo'ygan maqsadlarga erishdik. Ya'ni Sog'liqni saqlash vazirligi asosidagi davlat xususiy sherikchiligi. Shu bizani, ya'ni bizaga bergan imkoniyatdan to'la foydalanib, Sog'liqni saqlash vazirligi bilan davlat xususiy sherikchiligi amalga oshirildi. Xususiy sherikchilik asosida biz bir qancha yo'nalishlarni kengaytirdik. Xususan UZI, laboratoriya, ginekologiya, xirurgiya, kunduzgi va statsionar sharoitdagi lichinalarni kengaytirib yo'lga qo'ydik. Hozirda bizlarda 18 ta xodim ishlayapti. Mahalla hokim yordamchisi tavsiyasi asosida kreditlar olib, shu zamonaviy instrumentlarni olib kelib faoliyat ko'rsatib kelmoqdamiz. O'ylaymizki, tadbirkorning faoliyatini kengaytirishga va bu orqali ish o'rnini oshirishga mahalla hokim yordamchisi Dilshod Suvanov imkon qadar yordam berishda davom etadi. Va shu tarzda Kichik Guldursun mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi yordami bilan tadbirkorlar soni yanada ortib, ular faoliyatini kengaytiraveradi. Natijada xalqimiz farovonligiga erishiladi deb o'ylaymiz.